Assalomu alaykum, qadrli Zangiota tumani ahli. Hammamizga ma'lumki, keyingi yillarda odamlar bilan faol muloqot qilish, ularni qiynayotgan, bugungi kunda o'ylantirib turgan muammolariga yechim topish. Umuman bir so'z bilan aytganda, barcha fuqarolarni bugungi hayotdan rozi bo'lib yashashga erishish barcha rahbarlarni faoliyatini asosiy mezoniga aylandi. Mana shu xalqchil siyosatni amaldagi samarasi o'laroq bugungi kunda barcha hokimliklar, vazirliklar, idoralar, huquqni muhofaza qiluvchi idoralar, deputatlarimiz, senatorlarimiz va mahalliy kengash xalq noiblari joylarga chiqib, mahallama-mahalla, uyma-uy yurib odamlarni qiynayotgan muammolarni aniqlamoqdalar va ushbu muammolarni joyida hal etish bo'yicha amaliy yordam berib kelmoqdalar. Bugungi kunda barcha tumanlarda, xususan bizning tumanimizda ham xalq qabulxonasi doimiy ishlab turibdi. Eng e'tiborlisi shundaki, barcha rahbarlarni xalq oldida o'z o'sha faoliyati nuqtai nazaridan doimiy xalq oldida hisobot berib kelmoqdalar. Davlatimiz rahbari mana shu yo'nalishdagi ishlarni sifat bosqichini yangi bosqichga ko'tarish maqsadida va tizimli ishlarni tashkil qilish bo'yicha joriy yilning 23-iyul kuni video selektor yig'ilishi o'tkazdilar. Ushbu video selektorda aholidan tushayotgan murojaatlar barcha hududlar bo'yicha chuqur tahlil qilib berdilar va har bir rahbarni oldiga aniq-aniq yangi vazifalarni belgilab berdilar. Davlatimiz rahbarining o'sha yig'ilishda aytgan har bir hokimning kabineti xalq qabulxonasi bo'lishi kerak degan da'vatlardan kelib chiqib, barcha darajadagi rahbarlar murojaatlarni ko'rib, birinchi galda nimalarga qaratish lozimligi yuzasidan o'zlarining aniq strategiyalarini belgilab oldilar. Aholi bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilish, ularning murojaatlarini kunu-tun qabul qilish bo'yicha virtual qabulxonalarimiz, ijtimoiy tarmoq va Telegram messenger kanallarimiz doimiy ishlab turibdi va ularga kelayotgan murojaatlar bilan ham tezkor ishlash va bartaraf etish bo'yicha qulay tizim yaratilgan. Qadrli tumandoshlar, har bir murojaat ortida inson taqdiri, uning orzu umidlari turganligini albatta yaxshi his qilaman. Shu fursatdan foydalanib, hududimiz aholisiga alohida murojaat qilib aytamanki, men Zangiota tumani hokimi sifatida aholidan tushayotgan har bir murojaatni tezkor o'rganib chiqish va yechish choralarini ko'raman va har bir murojaatda ko'tarilgan masalalar o'z qonuniy muddatlarida bartaraf etilishiga kafolat beraman. Shu bilan birga tumandagi har bir rahbarning hurmatli prezidentimiz talab qilayotgan darajada murojaatlar bilan ishlashini, odamlar ichiga kirib, aholi bilan doimiy muloqot qilishlarini qat'iy nazorat qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat.